Azizlar, xudo xohlasa, ro'za yaqin, hammanglar bilasizlar, xurmolarni taxlab qo'yganmiz, ko'rsanglar bo'ladi. Operator, ko'rsatib yuboring xurmolarni. Королевский degani Tunis shoxida qurigani. Voy, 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 mana buni qaranglar, shoxida, hali terilmagan ham. Do'stlar, Sukari degan sorti. Ko'pchilik Sukarini Zahidiy degan xurmoyimiz bor, sariq, o'sha bilan adashtirib qo'yyapti. Bu Zahidiy emas, bu Sukari degan Saudiya Arabistonni xurmosi bo'ladi. Xullas, do'stlar, reklamamizni asosiy maqsadi масло расторопша deyiladi. Mana, расторопша ni yog'i jigar uchun eng katta foyda mana shunda bo'ladi, do'stlar. Hademay, xudo xohlasa, hamma ro'za tutadi, och yuradi. Och qoringa bir qoshiq, choy qoshiqdan ichib yuborib, buni bahonada, ro'za bahonasida jigaringlarni bir лечение qilib olsanglar, juda ham zo'r bo'ladi, do'stlar. Undan tashqari bodomni yog'i, zig'ir yog'lari ham bor ozdirishga. Bu yog'larni iste'mol qilgandan keyin, do'stlar, maslahat beramizki, energetiklar, har xil gazli suvlar ichmaslikni maslahat beramiz. Kimga shunaqa xizmatlarimiz kerak bo'lsa, aloqaga chiqinglar. Доставка miz bor Yandexda. Hammaga rahmat.